Assalomu alaykum. Bizi ko'p holatlarda ishsiz o'tirganimizda tajribada o'quv-ket oshnoaylar orqali ishga kiramiz. Ishga kirganimizda kichkina kompaniyalar aksariyat holatda bo'ladi, firmalar bo'ladi, do'konchilar bo'ladi, производственный qanaqadir sexchilar bo'ladi. O'sha yerda ishga kiramizda azgina vaqt o'tgandan keyin o'zi boshida shukr qilamiz shu ishga olganimizga, shukr qilamiz shu odam bizga yordam berib bizlar ishga olganiga. Lekin azgina o'tib o'zimizni yo'qotib, ularning pulini sanash boshlaymiz. Ya'ni hisob-kitobni qilish boshlaymiz. Voy, bu bizga arzimagan pul beryapti-da, o'zi katta pul topyapti degan xayolni buzilish boshlaydi. Bilasiz, bizlarning yoshligimizda ham bu narsa bo'lgan. Byudjeter bilan shug'ullanganimizda, byudjeterda foydasi ko'proq edi, chet eldan olib kelardik. O'shanda bitta tanishimiz ozgina oldimizda yurib, bizga shu narsani aytgandi. Voy, bu sen 1000 dollarga olib kelgan narsangni 10000 dollar sotar ekansan, 10000 dollar olib kelgan narsangni 100000 dollarga sotar ekansan deb bir pasda bizani millionerga chiqarib qo'ygan. Lekin bilasizmi, vaholanki buni orqasida qancha kuch, qancha xarajatlar, qancha likvidni mollar, sotilmaydigan mollar, xullas vaziyatlar juda ham ko'p edi. Buni o'zini oborot qilish juda ham og'ir masala edi. Va mana mana shu yerda biz adashamiz. Lekin vaholanki biz vaqt soatdan keyin biz undan ajralib, mana mana shu ishlayotgan kompaniyamiz hisob-kitob qilamiz deb biz undan ajralib, o'zimiz xuddi shu narsada yo'nalishda ishlamoqchi bo'lamiz. Bu ham katta xato, chunki siz agar siz shu yo'nalishda ishlamoqchi bo'lsangiz, o'zingiz shu firmada, siz ish o'rgatgan firmadagi xo'jayiningizga, tanishingizga taklifingizni bildirsangiz, bu firmani kattalashtirmoqchi bo'lganingizni, obyomlarni oshirmoqchiligingizni, mas'uliyatni o'zingizga olmoqchiligingizni aytsangiz, aksariyat biznes xo'jayinlari xursand bo'ladi va siz bilan birgalikda ishlashga harakat qiladi. Chunki agar siz ajralib ketadigan bo'lsangiz, juda ham anaqasi kattaki shans juda ham kattaki u ham inqirozga uchraydi. Siz ham inqirozga uchrashish mumkin-da. O'shaning uchun bizani vaziyatda ham bunaqa narsalar ko'p bo'lgan. Bizani qo'limizda ishlagan menejerlar ham hisob-kitob qilib, ajralib, ishlab ko'rib, inqirozga uchrab qaytganlari bo'lgan. Lekin bilasizmi, bu narsani hech kimga tavsiya qilmasdik. Maksimal darajada gullayotgan joyimizni daraxt bekorga yetishmaydi, yosh qariyalar daraxt bitta joyda gullaydi. Siz maksimal darajada ishlayotgan joyingizni, biznesini takliflar qilib ko'ring, harakat qilib ko'ring. Siz o'sha yerda yurg'izishga, o'sha yerda qanaqadir o'shani qoshida, chunki o'sha yo'nalish o'zida men iymonim komil, juda ham ko'p hali qilinmagan ishlar bor, juda ham ko'p narsalarni erishsa bo'ladigan yo'nalishlar juda ham ko'p. Shundan ishlab birgalikda harakat qilib ko'ring. O'shanda sizni yollagan odamga ham xursandchilik bo'ladi, sizga ham xursandchilik bo'ladi. Xudo xolasa birgalikda, chunki u insonni siz uje bilasiz, siz bilan ishlab ko'rgansiz, nizolar kamayadi. Xudo xolasa sizni biznesingizga, uni biznesiga gullashiga katta imkoniyat bor va katta xudo xolasa shansli bor. O'shanga hammamizga mana shu yo'nalishda ishlab harakat qilishimizni tilab qoladi. Assalomu alaykum.